Albatta bu videoni VIP uslugini ko'rsatadigan, ya'ni ot tashiydigan yoki mashina tashiydigan do'stingizga jo'natib qo'ysanglar, ular uchun qo'l keladi. Vaqti kelib, mana shu avtomobil ham VIP uslugida sizlar uchun asqotadi. Avtomobilimizda ikkita bak bo'ladi va bu avtomobil darabotka qilganingizdan keyin ham uzun, ham og'irroq yuklarni tashishga qo'l keladi. Ram Erchuvni bilasizlar, juda ham bahaybat katta bo'ladi, lekin men sizlarga bugun undan ham katta bo'lgan Heavy Duty 5,5 ming paketli Ramni ko'rsatmoqchiman. İçi o'ziga zo'rg'a ko'rinyapti. Sabab juda ham avtomobilingiz baland bo'ladi. 6.7 Cummins motor, bu spes texnikalarning motoridan bo'ladi va abrasi 8 silindrga 360 ot kuchi, 800 Nm stok holatiga hech narsani hali darabotka qilmasidan. Qalpakni olamiz. Qalpak ko'ring zo'rligini. Bu 3 ta og'ayni bo'ladi-ku, joy talashadigan. Ularga mos tushadi, chunki oldida yana 2 ta joyi bor. Avtomobilimizda bazaviy komplektatsiyada hamma narsa o'rnatilgan bo'ladi. Rullarimizda multirul, adaptivniy kruz kontrollargacha bor bo'ladi. Narxi keladigan bo'lsa, bor yo'g'i 83 ming AQSh dollari bo'ladi, CIP O'zbekiston.